Jiyan, mana shu choyxonani ochdim. Endi kelaverasan, mehmonim bo'lasan. Zo'r bo'pti-da, tog'a. Tog'a, bu somsa bilan un osh haqiqiy payshanbacha bo'pti, ha? Payshanbadan oshpazlar olib kelganman-da. Hali sen chupchumasini yeb ko'rmagansan. Ha? Menga qarajam, shotda o'ylama, to'lamasdan bemalol ketaver, xo'pmi? Yo'q. Jiyan, Bo'ldi, bo'ldi, tog'a. Shumi cho'pchimasi? Hada. Ana tog'a. Ha, jo'ram bilan keldim, cho'pchimada yeb ko'raylik bir. ha yaxshi qilibsan. O'zing kelmabsan-da, jiyan. Shotni nima qilay, tog'a? Ha to'lamaysan-da nima qilasan? Ko'rding? Tog'amniki dedim-ku, jo'ra. Yo'q, kulma bor, klientlarga qara, kulishini qara buni. Alo. Tog'a, assalomu alaykum. Ha, qandaysan? Bugun oxirgi ekzamenimda payshanba somsadan bir domlalarga dastlabki qildiraylik. Nechta, ikkitami? Yo'q, e, bir 20 tami, 30 tami. Yo, sen to'y qilyapsanmi, jiyan? Domla ko'pda, tog'a. Ha, pulimni